Глушитель ahvoli ko'rsizlar. Remont bo'lgan ekan tagidan, aslida bu tepa qismidan o'chirish kerak. Shaldirashdan mana. Bundan ham dovish bor. Arka hamdagi mashinadagi joyda задний ustga ishqalanar ekan. Buni ham to'g'irlab beramiz. Undan keyin mana глушитель ni bu ham to'kilib ketgan. Kesib tayyor bo'ldi. Ko'tarilib tepaga ancha ko'tarilib ketdi. Zanglaganiga nasib emasni ishlamagan ekan, zo'r. Nima глушитель desani, Moskvichchi o'ta глушитель, o'ta qovoq. Ishlamagan zo'r ekan. Holati ham nuqson ham zo'r bilinadi mana. Sizlar ancha ancha xizmat qiladi. Narxi 100 000 so'm, nima narxi 100 000 so'm. Usta haqqi bilan ozon tushadi.